Assalomu alaykum hammaga, retseptlar kolleksiyasiga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan osongina tez tayyor bo'ladigan pesochni, tvorojni pirog tayyorlaymiz. Xamirlari juda ham og'zingizda erib ketadigan pesochni bo'lib tayyor bo'ladi. Bismillahir rohmanir rohim deb ishimizni boshlaymiz. Bizga kerak bo'ladi 150 gram shakar, 1 dona tuxum, 1 choy qoshiq vanilin shakar va 3 osh qoshiq qaymoq yoki yog'liroq smetanani solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Shakarlari erib, yaxshilab bir xil massa bo'lish kerak. Endi xamir qiladigan idishimizga 500 gram unni elidan o'tkazib olib, 1 choy qoshiq rezerxeritil ham solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. 200 gram muzdekkina sariyog' yoki margarina solib, kroshka holatiga keltirib olamiz. Mana shunaqa holatiga kelgandan keyin suyuq massamizni bitta yaxshilab aralashtirib, qo'shib, qo'lga yopishmaydigan yumshoqqina xamir qoramiz. Xamir qo'lga yopishmaydigan, lekin yumshoqqina xamir bo'lish kerak. Paketga solib 30 daqiqaga xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Ungacha nachinkasini tayyorlab olamiz. Nachinkasi uchun 1 kilo suvsiz, quruq va mayda tvorogga 1 dona tuxum, 200 gram shakar, 1 choy qoshiq vanilin shakar va 2 osh qoshiq un yoki jo'xori kraxmalini solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Men 2 osh qoshiq un qo'shib yordim. Xolasanglar 1 dona limonni sedrasi bilan sokini qo'shib yorsanglar yana ham xushbo'y va mazali bo'lib chiqadi. Yaxshilab aralashtirib olib, chetroqqa qo'yamiz. 30 daqiqadan keyin xamirimizdan olib, 3dan 1 qismini ajratib olamiz. 3dan 1 qismi kichkinarog'i usti uchun pergamentning qog'ozimizga solib, listimizdan razmerida yoyib olamiz. Mana listim razmeri 35 ga 27 sm. Bu pirogning xamiri ozgina yuqoriroq bo'lishini xohlayman qizlar. Agar qalinroq bo'lishini xohlasangiz, ozgina kichkinaroq listda yoki ozgina xamiri miqdorini ko'paytirsangiz ham bo'ladi. Oldindan tayyorlab olgan tvorogli massamizni solib, tekislab olamiz. Bu arada albatta duxovkani 180 gradusga qilib, tepa pasi bilan qizdirib yoqib qo'ygan bo'lishingiz kerak. Suv uchun qo'ygan xamirimizni yoyib, xohchiga qarab ustiga bezak berib olsangiz bo'ladi. Xohlasangiz gulli nasadkada gulchala chiqazib ustiga qo'yib chiqsangiz ham bo'ladi. U ham juda ham chiroyli ko'rinadi. Xamirdan polosqalar kesib olib, ustiga shaxmat ko'rinishida terib chiqdim va bir dona tuxumni yaxshilab vilkada atalab, ustiga surib, oldindan qizdirilgan 180 gradusli duxovkada 35-40 minutga qo'yib, usti qizargunicha pishirib olamiz. Mana pirogimiz tayyor. Ozgina sovishini kutib, xohishga qarab ustiga shakar pudrasini sepib, dasturxonga tortishingiz mumkin. Yoqimli ishtaha sizlarga ham tavsiya qilaman. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Bu xamirdan ichiga xohlagan nachinkalarni tayyorlab, pirog tayyorlasangiz bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kommentariy yozishingizdan chiqasmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar.